Davom etadi. Osiyo Olimpiya Kengashi prezidenti Shayx Ahmad Al-Fahad Al-Sabah Toshkentga keldi. Tashrif davomida yurtimizda Osiyo o'yinlarini o'tkazish istiqbollari muhokama qilinadi. 2030-yilgi Osiyo o'yinlarini Toshkent va Samarqand shaharlarida o'tkazish bo'yicha ariza Osiyo Olimpiya Kengashiga taqdim etilgan. 2030-yilgi Osiyo o'yinlarini qabul qilish uchun O'zbekistondan tashqari Qatar, Hindiston va Filippin kabi mamlakatlar ham da'vogarlik qilmoqda. O'zbekistonning Osiyo o'yinlarga mezbonlik qilish imkoniyatlarini keng muhokama etish maqsadida Al-Sabah boshchiligidagi delegatsiya 2 kun davomida yurtimizda bo'ladi. Yaxshi ma'lumki, Osiyo o'yinlarini o'tkazish va qabul qilish yirik loyiha hisoblanadi. Musobaqa uchun zamonaviy sport inshootlarini qurish, Olimpiya shaharchasi, logistika, qulay transport marshruti, yuqori saviyadagi tadbirlarni tashkil qila olish, translyatsiya va boshqa masalalar shular jumlasidan. Uchrashuv davomida aynan shu kabi masalalarga alohida to'xtalib o'tiladi.